Nexia 3 avtomat. 22 deyapsiz buni? Bu 22. Benzin. 59 ming yurgan. 22 avtomat 59 ming yurgan. Chexol poliklari bor ekan. Shumkalari bor ekan. Eshiklarini shumkalari bor ekan. Bu benzin ha? Kraskasi qatida. Toza. Toza. Bir qo'l ayol kishi mingan deyapti. Holati yaxshi mashinani. Bunda rixtovka qiladigan joyi yo'q buni. Bu ham yo'q. Tak mashina holati yaxshi. Kimga qiziq bo'lsa. Necha pul deyapsiz aka buni? 10 300. 22. To'rtta eshik shumka ekan. 90lik 550 48 55. 48 55 ida aka. 550 48 55.